To'rtinchi paraga kirmasdan darsdan qochganmisizlar? Отработкani pulga yozdirgan paytingiz bo'lganmi? والعود دندن دنلي والطبل طب طب طبلي. Ustozingiz hech ismingizni adashtirib yuborgan payti bo'lganmi? Qanday go'zal bu olam, bir qara. Birinchi paraga bormasam ham bo'lar ekan, o'zimizdan yaqin ustoz deganmisiz? Maqtov yorlig'i olib chiqinglar. Maqtov yorlig'i beringlar. Adashib boshqa guruh leksiyasiga kirib o'tirganmisiz? Bitta daftarni to'rtta fandan tutganmisiz? Tecnologia! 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 Ustozingizni ko'chada ko'rib, ko'rmaslikka olgan paytingizchi? Bor yo'g'i bu yengil shamol, buni yengil shamol deb hisoblaymiz. Oldinda bundan-da battar bo'ronlar keladi. Darsda uxlab qolganmisiz? Oh no. Oh no. Oh no. Darsga kelmadingiz, ustozingiz telefon qilyaptilar, ko'tarmagan paytingiz bo'lganmi? Butun qishlog'imiz xalqi nomidan sizga katta rahmat, singlim. Gruppavoy darsdan kelishib qochganmisizlar hech? Xudoga soldim, короче. Shunchaki kulib qo'ydim. Kulib qo'ydim, xolos. Sizni ustingizdan ota-onangizga shikoyat qilishganmi?